Hurmatli mijozlarimiz, qaranglar, bizani studiyamizga shunaqa Pitoreska firmasidan bunaqa kushonli bibilarimiz kelgan. Buni bemalol sizlar zakaz qilishinglar mumkin bo'ladi. Uzoq kutgan kushonlarimiz, ko'p klientlarimiz уже bilishadi. Ham qaranglar, bunimiz Germaniyada o'ylab topilgan, lekin Koreyada ishlab chiqarilgan. Hozirda sizlarga ozgina ma'lumot berib o'tmoqchimiz именно shu bibi kushonlarimizga. Hozirda faqat sizlar uchun распаковка qilib ochib, bunimizni tester qilib studiyamizga qo'yib qo'yamiz, чтобы sizlar studiyamizga kelganinglarda surib ko'rishinglar uchun. Ko'rib turganinglarda, idishlari ham juda ham chiroyli, эстетичный idishlarda. Hozir sizlarga ochib ko'rsataman. Shunaqa o'zini специальный gubkasi bo'ladi yuzinglarga ishlatishinglar uchun va ko'rib turganinglardek, plombasi ham bor. Hozirda qaranglar, sizlarga o'sha yangi mahsulotimizni ochib, teksturasini ko'rsatamiz. Bismillah, qaranglar. Chiroyliligini, прям yuzinglarga матовый effekt berib, shunaqa yuzinglarni zo'r yopib beradi. Qaranglar, o'zini специальный mana bunaqa gubkachasi bor, mana qaranglar. Bismillahirrohmanirrohim. Mana, полностью o'tirdi. Hozir sizlarga mana ko'rsatib o'tamiz. Qaranglar, shunaqa zo'r yuzinglarga yotadi. Umuman og'irchiligi tushmaydi, bilinmaydi ham. Va qaranglar, hidlari ham shunaqa zo'r hidli ekan. Hattoki qaranglar, bu bibi kushonimizni bunaqa korobkani ichida zapaskasi ham bor. Mana, olib ko'rsataman. Idishda shunaqa упаковка larda bo'ladi. Bemalol bu kushonimizni zakaz qilishinglar mumkin bo'ladi bizani личка mizga yozib.